So me and Jabir came in Saturday. This bu oyla o'z dinining eng oliy amali uchun 2 yil tayyorlangan. It is a must for every Muslim to perform the Hajj at least once in their lifetime. It's a very important part. Bu e'tiqodimning juda muhim qismi. U menga o'z dinimni, ta'bir joiz bo'lsa, mukammal o'rgandim degan ishonchni bergan bo'lardi. Usiz nimadir yetishmayotgandek. Ular o'tgan dam olish kunlarida Makka ga safar qilishlari kerak edi, ammo Britaniyadagi uylarida qolishdi. Vaqt esa tig'iz. Imronning bir o'zini yuborgim kelmayotgandi. Shu sabab biz ham u bilan borishni mo'ljallayotgandik. I suffered a major heart attack. 2014-yilda men og'ir yurak xurujini boshdan kechirdim. Kelasi yil 40 ga to'laman. Niyatim inshaalloh 40 imga kirishdan avval hajni ado etish edi. Ertaga nima bo'lishini bilmasgan odam. Hozir o'zimni sog'lom his qilyapman, lekin kelasi yil shu vaqt sog'lom bo'lmasman. Balki bu men uchun yagona imkoniyatdir. Zamonaviy vabo qadimiy ziyoratni izdan chiqardi. O'tgan yili 2 milliondan ortiq musulmon hajni ado qilgandi. Bu yil esa koronavirus pandemiyasi tufayli Saudiya Arabistoni muqaddas ziyoratgohni xorijliklarga yopib qo'ydi. We still have to welcome the first worshippers yet. It's not officially opened. Sure. Sheikh Ibrahim Mogra, a British Leicester imomi Sheikh Ibrahim Mograga ko'ra, Makka ga borish uchun har bir davlat uchun ajratiladigan kvota tizimi bu yil qisqartirilsa kerak. Sadly the virus is Afsuski, virus bizni hali beri tark etmaydi va hafsalamiz pir bo'lishiga biz o'zimizni ruhan tayyorlashimiz kerak, chunki Britaniya uchun kvota kamaytiriladi. Allohu akbar, Allohu akbar. La ilaha illalloh. Patellar oilasi uyda qolayotgan bo'lsa-da, o'z e'tiqodiga sodiq, lekin yo'qotish hissi ularni tark etmayapti. Kelgusi yil uni olib boraman deb o'ylaysizmi? Inshallah, inshallah. Martin Bashir, BBC News, Leicester.